Oilamiz salomatligi aynan tozalikdan boshlanadi. Buni bilarmidingiz? Bizda kerakli bo'lgan mahsulotlar doim biz bilan birgalikda. Моющий средство miz qozon, chirklarni tozalab beruvchi, hidsiz, zararsiz, qo'rqmasdan bolajoningiz ham ishlatsa bo'ladi. Bunisi esa tualet, vannalarni bittada ржавчина larini tozalab beruvchi vositamiz. Bunisi esa oppoq ko'ylaklarimizni, xo'jayinimizni ko'ylaklarini oqartirib beradigan пятновыводитель imiz. Bunisi esa kafellarni yaraqlatib, shkaflaringizni yaraqlatib beradigan средство miz. Bunisi esa gel, aynan idishlarimizni charaqlatib yuvib beradigan 99% zararsiz mahsulotimiz. Bolajonlarimiz idishini ham charaqlatib yuvib beradi. Shunaqa zo'r mahsulotlarimiz aynan bizda. Bemalol xarid qilishingiz mumkin.